Assalomu alaykum, azizlar, qadrli sotuvchi va tadbirkorlarimiz, hurmatli hamshaharlarimiz. Endilikda Qo'qonga yoki Toshkentga uzoq manzilga borib, оптом tovar xarid qilishingiz hojati yo'q. Sababi Namangan shahri markazida Mumtoz оптом bolalar va ayollar liboslari do'koni ish faoliyatini boshladi. Hozir yaqindan tanishtiramiz. Mumtoz оптом do'koni Toshkent Abu Sahiyda alohida bitta filial faoliyatda va yangi filial Namangan shahrida ish faoliyatini boshladi. Mana shu turgan Xitoy davlatidan keltirilgan futbolkalarimiz albatta bor yo'g'i 13 ming so'mdan taqdim etilar ekan. Bu juda ham qiziq narx va asosiysi, Xitoy фабричный futbolkalar atiga 13 ming so'mdan hayratga soladi odamni. Tovarlar Xitoy davlatidan to'g'ridan to'g'ri kelganligi uchun narxi juda ham qulay. Mana bu тройка mizga e'tibor qaratamiz. Bu тройка miz futbolka, шортик va alohida mana bunday ko'ylagi bor. Atiga 31 ming so'mdan taqdim etiladi оптом ga. Yupqagina, yumshoqqina, ayni mavsumga juda ham bob спортивный futbolka, шортик imiz, двойка miz bor yo'g'i 24 ming so'm evaziga taqdim etiladi. Sportni yaxshi ko'ruvchi bolajonlarga ayni muddao. Mumtoz оптом do'konidagi ayollar bo'limiga e'tibor qaratamiz. Opa singil onajonlarimiz farzandlarini kiyintirib bo'lgach, o'zlariga 500 xildan ortiq assortimentdagi, juda ham keng assortimentdagi birinchi, ikkinchi qatordagi ro'mollarimizni bor yo'g'i оптом bahosi 10 ming so'mdan xarid qilishlari mumkin. Va albatta 10 ming so'mdan boshlangan narxlarda ro'mollar taqdim etiladi. Bu tomonda juda ham keng assortimentdagi ayollar uchun mo'ljallangan materiallarimiz bor. Bu materiallarimiz ham оптом narxda siz uchun tuhfa etiladi. Ana endi do'konimizdagi bosh kiyimlarga ham e'tibor qaratamiz. Bu kepkamiz bahosi bor yo'g'i 17 ming. Do'konimizdagi bosh kiyimlarimizni 17 ming so'mdan boshlangan narxlarda xarid qilishingiz mumkin. Chaqaloqlar bo'limidamiz. Yangi tug'ilgan chaqaloqlarga ko'rmani uchun mana bunday bodilarimiz bir xil narxda 30 ming so'mdan taqdim etiladi. Yigitchalar va qizchalar uchun mo'ljallangan pijamalarga e'tibor qaratamiz. Pijamalarimiz atiga 45 ming so'mdan boshlab 61 ming so'mgacha taqdim etiladi. Mana, azizlar, Mumtoz оптом savdo uyini faoliyatini yaqindan tanishib oldingiz. Manzilimiz Namangan shahri, G'irvonsoy ko'chasi, 8-uy. Mo'ljal Zarkemos avtosalonda G'irvon Kalsoy tomon harakatlanganingizda 100 metr o'tganingizda o'ng tarafingizga keladi. Mumtoz оптом do'konda biz sizni kutamiz. Murojaat uchun quyidagi raqamga qo'ng'iroq amalga oshiring. Ijtimoiy tarmoqdagi Instagram, Telegram kanalimizni kuzatib, batafsil ma'lumotga ega bo'ling.